ge cevap veriş korkuğu bu megen. Şu moment böldü, Kazakistan'dan siment Özbekistan'a alıp geliş bir gidine bak kaldı. Şu fikrini fakt de böyledi çünkü iş anladı hareket kımıydı. Özünü özü tosu koyardı miyyesle. Şu miyyemge sap koydu işte anaka. Vagon de biznes kısayım böyledi. Ben hem paralelini örgen hemen böldü. Hem yutkızış efekti kem. O şey konu ben 1 milyon dolarlık şartlamak diyemem. 24 yaşımda 1 milyon dolarlık şartlama. 1 milyon dolarlık şartlama kıyken ben de valütede şartlama bugün. O şu vakti. Kazan'a yakın görsün, Horas yukarı. 2016 bankrot değil mi? Ne değil mi? Ve ben Novat açayım bir niyet kıldım. Beni sehimi al dedi, bitti Novat sehimi var dedi. Az işlemi yaptı şu dedi. Burada tör yarım miyim oldu ben, 5 milyon top olmadım. Ben şimdi başlayalımız mı? Başlayalımız. Şartta birdim, yazı uçuzu kıldık. Ben o da investörüme işlemesem ben böyle. Ben dedim, ben işleyeyim ben şu dedi, oraya ben dedim. O'zi novat qilish ichkaridan o'rganishim kerak dedim-da. 300 ta, 700 ta, 800 ta qilib hamda qo'shimcha pul. Bor resursdan foydalanishni bilish kerak. Mana hayotingizda uchrasa, mana yoshlar yoki kim tadbirkorlar, hozirki bor resursingiz bor o'zingiz. Nega ba'zi insonlarni savdosi yurishadi. O'shda servis degan narsa bor-da, vaqtida yetkazib berish va mahsulotingiz ham sifatda yaxshi bo'lishi kerak. Va hozir mana yaqinda subyektiv chiqib ketdi, treningchilarni hammasiga yana yomon bo'ldi. Endi sizga motivatsiya beradi, ba'zi instrumentlarni beradi, kitob o'qigan, trening hayotida qilgan narsalarni beradi. U olib shu motivatsiya olib o'z amalda qo'llashingiz kerak. Shu tomonni etmaydigan treninglar bor-da ba'zi. Duh bo'lish kerak degan bir gap trend bo'lib ketdi-ku. Именно o'sha duhga sport beradi odamga. Biznesda ham o'zingizni majburlab qilishingiz kerak ba'zi ishlarni. Majburlamasangiz qolib ketaveradi. Unda agar sport bo'lganda o'sha odam sport bilan shug'ullanganda u avtomatikki qilardi buni. Kam-kamdan o'zini o'rgatib borish kerak 1 minutdan. Do'stlar o'sha ichmidan chakmaydigan bo'lish kerak. Bir g'oyalar kelib qoladi kallasiga haqiqatan. Shuni eng zo'r g'oya deydi. Xayolida 1 yildan keyin millioner bo'lib ketadi. Ko'p pul olish, daromad ko'rishni xohlaydi birdaniga. Tajriba olish xohlamaydi. Bilinmagan g'oya nolga teng. Bilimiga sarflasin 500 ming dollarini. Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlarni ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Bugungi mehmonimiz Davron Ergashev, tadbirkor. Assalomu alaykum Davron aka. Va alaykum assalom, yaxshimisiz? Ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Rahmat. Taklif qilganingiz uchun rahmat sizlarga ham. Yangi loyihalardan men xursand bo'ldim. Alloh xayrli qilsin. O'sha tadbirkorlarga endi tadbirkorlikni boshlayotgan insonlarga manfaatli bo'lsin. Bugungi suhbatimiz endi tadbirkorlikni boshlayotgan yoki tadbirkor bo'lib turib qanaqadir bitta bo'lsa ham foyda oladigan insonlar uchun bo'ladi. Bugungi intervyuimiz Davron Ergashev o'zi kim? Tadbirkorman. Tadbirkorlikka ilm olishga, ilmni bo'lishishga men qiziqaman. Ko'pchilik yoshlar biznes boshlash kerak deydi. Xohishi bor, intilishi bor, lekin boshlamaydi. Ishni nimadan boshlay, qanaqa biznes tanlay. Mana shu narsa bo'yicha shaxsan Davron akani o'zlari hozir va'da berdilar. 3 kishiga biznes qilishni boshidan oxirigacha o'rgatadilar. Qayerdan boshlash kerak, ideya qayerdan olinadi, qanaqa yo'l yurib, qanaqadan firma ochiladi, hammasini o'rgatadilar. Biznes to ideyadan to amalda qo'llashgacha va siz bajarsiz bo'ldi. Kim mana shu intervyuni oxirigacha ko'rib, kommentariyada bitta bo'lsa ham foydali ma'lumot, insight olgan bo'lsangiz, kommentariya yozib qoldiring. Biz o'sha insonni bir oydan so'ng aniqlaymiz va shaxsan Davron akani o'zlari biznes qilishni o'rgatadilar. Mana o'zlaridan eshitamiz. Ya'ni kommentariyalarda mana shu intervyuimiz jarayonida nima foyda oldingiz? Shu yerdan sizning salohiyatingizni bilamiz. Dunyo qarashingiz aniqlanadi, ko'rsatib bo'ladi. Va buni biz ko'rib chiqamiz, mutaxassislarimiz ko'rib chiqadi va orasida haqiqatga yaqin zo'r insight deymiz, yaxshi fikrlar siz olgan foydalarni biz ko'ramiz va sizga murojaat qilinadi, aloqaga chiqiladi yoki bo'lmasa kuzatib borsangiz e'lon qilinadi. Men shaxsan o'zim insonga qanaqa qilib biznes boshlab, qanaqa qilib uni boshqarish, qanaqa kengaytirish, qanaqa daromad olib chiqish, qanaqa sotish, qanaqa reklama qilish bo'yicha men shaxsan o'zim ularga yo'naltirib bilim beraman. Biznesga kirib kelishingiz qanaqa bo'lgan? 2005-yilda akam bilan men o'sha Koreys bozorida savdo qilardilar. Shu sezonda kuzlarda zontik sotadi, qishlarda shapka sotadi, tapchika sotadi, yozlarda kanselariya sotadilar va hokazo. Ularga o'sha birinchi chora tugaganda ikkinchi chora bir hafta bir haftalik kanikulda men bor yordam berardim
menga pul berardilar. Gap pulda emas, mana shu sotuvda, o'sha jarayonlarda mazza qilardim-da yoshligimda. Men o'ylayman, shu biznesga qiziqishimga akam sababchi bo'lganlar. Undan keyin 2008-yillarda men kollejda ishlardim, kollejda o'qirdim shu vaqtlari. Kollejda o'qishim bilan bir qatorda yozgi kanikullarda o'sha ipodromda biz ana qildik, kanslari yozda kanslari mollari. Solnichniy bozordan olib kelinar edi va ipodrom anaqasida sotilar edi. Kuniga endi taxminan agar daromad yetadigan bo'lsak, o'sha vaqtlarda 2800-400 ming so'm kuniga daromad topilardi. Sof daromad topilardi. Taxminan 3 million, 4 million shunaqa savdo bo'lar edi. Dollarda qancha bo'lardi bu? Dollarni men aniq eslolmaymanda, chunki men xayolimda ham bo'lmagan o'tdi dollarlarga solish, dollar yig'ish. Men bilardim, shu 50 ming, ana 500 talikla bo'lar, shu bitta pochka qo'yib qo'yardim-da. U ham bo'lsa anaqa tuflini korobkasi bor-ku, meni seyfim shunaqa edi. O'sha yerda men saqlardim pulni. Keyin undan keyin nima bo'ldi? 2008 bo'lsa, keyin 2010-11-yillarda men sport bilan professional shug'ullanib kelardim o'sha vaqtlar. Men bitta zalni o'zim shug'ullanib yurgan zalda, o'sha yerga menga taklif bo'lishgan, shu yerda endi sen bilding, shu tushunasan sportni, endi sen trener bo'lasan deb trenerim aytgan. Shu 2011-dan qanaqa sport bilan? Sambo sporti bilan. Sambo. Necha yil shug'ullantirib ustoz bo'lgansiz? Sambo bilan men 2002-lar taxminan men boshlaganman sportni. Demak 2011 bo'lsa, men o'sha 7-8 yil tajriba bilan men o'sha trenerlikni boshlaganman-da. 2011-dan 2014-gacha 20-chi bolalar o'smirlar maktabida katta trener bo'lganman. O'sha yerda o'smir bolalarga, 14 yoshgacha bo'lgan bolalarga sambo sirlarini o'rgatardim. Ertalab ryukzak bilan chiqib ketaman. Ryukzakim ichida formalarim. Trenirovka men bordi kechqurun. Men boraman anaqaga institutga boraman. Institutdan keyin anaqaga boraman. Bozorga boraman. Bozordan chiqib savdo qilib, kassalarni shaq-shaq sanab, 50-50 qilib anaqani to'ldirib, keyin zalga boraman. Zalda trenirovkalarni qilaman. Trenovkalarni qilib, uyga kelaman. Uyga kelib, kitobim bor. O'sha vaqtda men Deyl Karnegining kitobini olganman-da. Ya'ni o'sha kitob bor edi, birinchi aniq nomi anaqami. Xullas, insonlar bilan muomala qilish san'ati, notiqlik san'ati, ommaga chiqish san'ati va hokazo 3tasi bitta jam bo'lgan kitob bor edi. Shu ham menga foyda berganda, yaxshi foyda bergan. Keyin kechqurun kitob o'qiyman-da, shu kitob o'qib uxlab qolaman-da. Qulab qolaman. Ba'zida shunaqa bo'lardi, kelib kiyim bilan ana qilaman. Azgina-azgina ovqatni kitob yeb, o'sha kiyim shim, qalin shim ichinda anaqa gamajlar boshqa naskilik kuch qavat. Sovuq kunlarda jemfer ichida futbolka, kurtkalar bilan, kurtka bilan uxlab qolgan kunlarim bo'lgan. Institutga boraman, ishga boraman, trenirovkaga boraman, kelaman. Ba'zi kunlari anaqa kun og'ir bo'lsa, 7-8 larda kelsam uyga. Shunda azgina 5 minutda yotib olay deyman-da, zalda, uyimiz zalida. Do 5 minut yotib olay deb shunaqa kunlar bo'lgan, uxlab qolganman. Charchaganimdan uxlab ertalab turib shu kiyimlar bilan endi yuzlarni yuvib, kiyimlarni almashtirib, almashtirsa, bo'lmasa almashtirmasdan ham ketardi. Bu qattan shuncha energiya, ertalab o'qish, abetda, abetdan keyin ishlaykansiz va kech payt trenirovkaga borish kerak, yana kitob o'qish kerak. Charchab qolmaysizmi shuncha ish qilib? Charchoq bo'lardi, mana qanaqa narsa bordi. Agar eshitgan bo'lsa, eshitgansiz. Odam yaxshi ko'rgan ishi bilan shug'ullansa, demak, sen ishlamayapsan deydi. Kimdir gap edi. Sen yaxshi ko'rgan ishing bilan shug'ullansang, demak, sen ishlamayapsan. Men o'sha charchash, energiya yo'q bo'lishi degan miyamda yo'q edi-da u funksiya. Keyin charchab qolman, odamlar aytadi. Charchab qolman, men ishdan charchab qolman. O'qisam kirmaydi kallamga. Trenovka qilsam o'zi ishdan charchayman, trenovkaga kuchim yo'q degan har xil gaplarni keyin miyaga to'ladi odamni. U vaqt men 20-22-23 yoshlarimda menda yo'q unaqa informatsiya. Miyada yo'qda chunki. Yo'q bo'lgandan keyin o'ylamaysiz-da, ketaverasiz, period. Menda yo'q edi unaqa. Institutga boraman, o'tdim, maza kursdoshlar bilan gap-so'z, anaqa o'tiraman. Mancha super-muper o'qimaganman-u, lekin bitta qobiliyat bor edi. Savol bersa, men javob berardim-da. Tur, ergash. Menmi nima desa, men turib javob berar edim. Kollejda ham shunaqa edim, maktabda ham shunaqa edim. Nima uchun shunaqa? Men Adamga rahmat aytaman.
Adam menga o'zlar pedagog bo'lganlardi. 45 yil ta'lim sohasida ishlaganlar. Adam etardi doim savol bersa, har doim javob bergan. Hamma narsani javobi juda ham oddiy. Sen o'zingni yo'qotib qo'yma shu yerda. Agar sun javobini bilmasang ham, men atrofda javob bor. Atrofda bo'lmasa ham, qattadir sen ko'rgansan shuni, televizorda ko'rgansan, kimdir aytib bergan. Shuni aytib bersang ham sen javob bergan bo'lasan. Dirdiladi. Shunda menda savolga javob berish qo'rquv bo'lmagan. O'shani adam anaqa pedagog sifatida mendan olib tashlaganlardi. Endi ular 5 ta farzand tarbiya qilganlar, o'zlari oilada eng katta bo'lganlar, oilada 7 ta bo'lgan. Ularning tajribasi kattada juda ham. Chunki 50 yillik tajriba. Nechta anaqalarini men dodamiz rahmatli qiyin sharoitda katta bo'lishgandi. Bundan keyingi ishlaringiz qanaqa bo'lgan? Qanaqa, ya'ni tadbirkorlik bilan shug'ullangansiz? Qanaqa sohalarda? Tadbirkorlik bilan keyin men o'sha 2012 men boshladim dedim-ku, ipodromda. Kareski bozorda. Trener bo'ldingiz, keyin 2014-yillarda keyin menda ozgina pul paydo bo'ldi, pul yig'ildi ozgina. Bir inson bor edi, tadbirkor. Shu insonni oldiga bordim. O'sha vaqtda Qozog'istondan o'z odatda O'zbekistondan sement eksport bo'ladi Qozog'istonga. Shu moment bo'ldi, Qozog'istondan sement O'zbekistonga olib kelish vigidna bo'lib qoldi. Arzon bo'lib qoldi, daromadli bo'lib qoldi va talab katta bo'lib ketdi o'sha vaqt. 2014-lar. Kim o'sha qurilish sohasida bo'lsa, 2014 biladi. Shu Olmaliq, Ohangaron sementlarimiz tortilib qoldi. Qozog'istondan qo'shimcha olib kelishga majbur bo'ldi rinik. Men bitta insonni oldiga borganman, shuni olib kelish yo'li qanaqa bo'ladi? Siz oldin ba'zi narsalarni olib kelardingiz, men ko'rib yurardim deb borganman. Keyin menga ochiq aytib berdilar. Mana bunaqa bunaqa bo'ladi, mana bunaqa bo'ladi deb aytdiladi. Shuni bitta olib kelmoqchiman. Nima deysiz? Bu ham yaxshi dedilar. Mani bitta senga taklifim bor. Men yaqinda dedilar, Qozog'istondan men kepe olib kelmoqchiman dedilar. Kepe, biz bilamiz kepe-kepegu deb bilamiz-da. Endi biz qoplab o'ylaymiz, biz vagon haqida gap ketyapti-da o'zi. Sal biznesda yurdik, mishlarni kitoblar o'qidik, kattaroq fikrlash, maqsadlar qo'yish, bir daftarlarim bo'lardi, maqsadlarimni yozib yurardim. Orada psixologiya ana individualni darslarini olganman, keyin biznes darslarini olganman, boshqa kitoblar o'qiganman, qiziqishim ortgandi. Keyin menda anaqa Samad senga endi ochdi-da, kattaroq ish qilaman deganimda shu Alloh taolaning amallar niyatlariga bog'langan ekan, shu miyamga solib qo'ydi, shu anaqa vagonda biznes qilsang bo'ladi. Qo'rqmadim-da. Bu ana katta akalarniki, o'zini borisi bor, volki bor. Demasdan shu borganda bular aytdilar menga, shu kepa qilmoqchiman. Premyerni 4 vagon olib kelmoqchiman. Sani puling menda 4000 bor edi. Yarim vagonga yetar ekan. Bitta vagon 8 anaqa-da, 8000. Premyerni 8000dan 800 dollarla, ba'zida 1200 dollarla o'ynab turadi. Qilamiz dedilar. Mayli, xarasho dedim, menga yoqdi. Tajribasi bor odam bilan biznes boshlash, ham ustoz, ham birgalikda ish boshlaymiz, ham daromad. Bo'ldi dedim. Men institut o'qiyman o'sha vaqtda. Necha yoshsiz? 23 yoshman. Dekabr oylarida bo'ldi, xarasho dedikda 6 vagonga pul chiqdi. 6 vagon o'tdan sipirganda 6 vagon. Xullas 5 vagon ularniki, 1 vagon meniki. Duh qancha bo'lish kerak buni ana qilish uchun, buni boshlash uchun? Buni boshlash uchun bor-ku. Odamda ikkilanish, mana bunaqa narsa bor-da insoniyatda, ko'pchilikda bor. O'zi bir narsa qilmoqchi bo'ladi-da, o'xshamasa-chi, mana qilsam bunaqa bo'lsa-chi, mana qilsam bunaqa bo'lsa-chi deydi-da miyasida. Shu fikrini fakt deb oladi, shunga ishonadi, harakat qilmaydi. O'zini o'zi to'sib qo'yadi miyasida. Men agar o'zim borib Qozog'istondan o'zim borib olib kelsam, bu ahmoqlik bo'ladi, tushib qolishim 100%. Men qilib yurgan odam bilan qilmoqchiman. Shartga ham qilib yurgan odam bilan men qildim. Ya akam qilib yurardi, u yerda tayyorlagan shogirdlari bor, u akam chiqib ketdi, men kirib keldim. Menga ham ustoz, ham rahbar, ham shogird. Bu yerda ham partnyor, ham shogird. Men ham parallelni o'rganaman bu yerda. Ham yutqizish effekti kam.
Bu yerda ham o'zi klientga ega joy. Yutqizish FTK kam. Trener qanaqa men tup kitob o'qib, bor trener bo'lib ketsam, yoki o'zim bitta zal ochib trener bo'laman desam, qatdan bolalar keladi meni oldimga. Qatdan shogirdlar keladi. O'sha narsani o'ylab men o'sha barer bo'l, men harakatga kelmasligim mumkin. O'tda nega men trenerlikda men o'tda ham muvaffaqiyat erishganman-da. Taqlanib, men bolalarni olmas edim. Yo'q, zalimiz to'ldi, sig'maysizlar sizlar. Men bunda zal bo'lsa, bunda quruq bo'lsa bor, bor. Yugurganda. Boshidagi bilan oxiri mashinaq tegib qolardi bir-biriga. Tegib qoldi. O'sha vaqt qatnashganlar biladi. Uni ham yaxshi ko'rardim-da bu kasbni, sportni yaxshi ko'rardim-da. Mana shu joyda siz trenerlardan, tadbirkorlardan so'ragan ekansiz-da, ular nima qilishadi, qanaqa qilishadi. Hozirgi yoshlarda shunaqa to'siq borki, to'siq bor, biznesini sirini etmaydi deydi. Borsa, senga etmaydi. Shuning uchun so'ramay qo'yaveradi-da. Men shu narsa, shu joyiga men bolalarga aytaman, yoshlarga aytaman, ko'pchilikka aytganman. Ular shunaqa deb o'ylaydi. Siz endi yoshlik san deb aytaymi? Yo sizmi? Men sadece sen misol uchun sen yoshsan hali. Endi biznes boshlamoqchisan. Sen borib so'raydigan odam bir 10-15 yil tajribaga ega. Kelgan odam bu konkurentni bilmaydi u. Aytadi, aytadi. Men 2018 yılda ders berganman. Trening berganman. Shunda ko'p bir 30 tacha odam ishtirok etgan. İştirak etken bir haftalik devam etadigan darsidir. Şimdi ularga vazifa bergan, ustoz topasiz, yoki ustoziz yo'q bo'lsa, shu sohani siz bitta ish boshlamoqchisiz, shu sohani biladigan ustozi borib, oldiga borib choy berasizmi, borib so'raysiz. Mashinani boshlaman, nima maslahat berasiz? Ular yetishdi menga. Yo'q, una borsam yetmaydi, bar sirini yetmaydi, yetib so'rab ko'rganmisan? So'rab ko'rganmisiz? Desiz yo'q, so'rab ko'rmagan. So'rab ko'rmagan-da, yo'q, qattan eshitgan kinoda ko'rganmi bula bilmayman. Yo gazetada o'qiganmi shu haqida? Unaqa emas, yo'q unaqa narsa. Borib so'rasa, agar yaxshi inson bir o'zbek qadriyatiga ega inson bo'lsa, agar aytadi, siz konkurent. Keyin o'sha men 2014 yilda biz bo'ldi 6 ta vagonga pul anaqa qildi, men ketishim kerak anaqaga. Qozog'istondan izlashim kerak zavodlarga. Chimkentga chiqdim birinchi, Chimkentdan keyin bilet oldik Petropolsk degan joy bor. Rossiyani Omsk degan anaqasi bor, shunda chegaradoshda. Nariga Omsk kelgan 15 minutda o'tasiz, bu yoq Petropolsk. Asosan Rossiya xalqi yashirgan. O'sha yerga men ketdim 24 dekabr 2014 yil. Petropolskga 1,5 kun poyezdda bordik. Borsam sovuq, -27. O'shanda menda ajoyib bo'lgan, ani aytardi, yoshida eshitardik-da, ani tuflasang deydi. Tupigin tushguncha muz bo'lib tushadi deb eshitardi-da qattadir. Men shuni boshimdan o'tkazganman. Bordim haqiqatan. Qaysi shahar? Petropolsk. Shu viloyat shunaqa, ha, nomi shunaqa. Samarqand, Buxoro deymiz-ku. Petropolsk, Chimkent, Payladar, Qaraganda, Astana, Almaty shunaqa-da o'tdi. Petropolskga bordik. O'tda Baraka degan un bor. O'sha un zavodiga bordik. O'zbekistonda juda ham ko'p. O'sha yerga bordim-da, birinchi shartnomam o'sha yerda bo'lgan. Oldin savdo sotiqlik qilib yurganman. Grantni o'zimcha borib, shartnoma qilishga pechatlar qo'limda, firmani anaqasidan keldim, generalni doverenность bilan va o'sha kuni men 1 million dollarga shartnoma qilganman. 24 yoshimda 1 million dollarga shartnoma. 1 million dollarga shartnoma qilganman-da, valyutada shartnoma bo'lgan o'sha vaqtda. Keyin men anaqa o'zimcha yana kuch oldim-da, motivatsiya. Например, men 6 tani olib kelaman, o'tki sotaman deb pulni chiqarib yuboraman. Tushunasizmi? O'sha yetadi 1 million dollarga. Ya'ni men yaqin o'rtog'im bor edi, sinfdoshim hozir ham bor, yaqin sinfdoshim bor. Farruh ismi sinfdoshimiz. Va uni o'rtoqlari bor-da, u sentrda yashaydi, men hali anaqa sentr emas. Sentrda uni o'rtog'i shular bilan o'rtoq bo'lib qoldi. Endi ular Center bolalari, rus tabiat ba'zilari, ba'zilari boy bolalari, ba'zilari o'rta hol yoshda bitta katta bo'lgan. Shularni vaqt o'tkazishi shu bekorchilik ekanda. O'tiradi, PlayStationda o'tiradi, kafeda ovqatni pulini sarflaydi-da. Pulini sarflaydi. Shular bilan men o'rta bo'lib, shu Farq o'rta ong orqali shular bilan o'rta bo'lib qolib, 2 oycha vaqtim bekor, qarasam chutdi vaqtim bekor ketyapti. Menga yoqyapti bu hayot. Comfort zona, deng? Comfort zona. Keyin sekin men o'tdan anaqa qilgim kelib qoldi. Boshqa ishlarni ham sal tashab qo'ygim kelyapti-da.
Comfort zone dedi. Kim o zaman ana kıyamam, çıkıp gitmem o zaman. Vaz geçken ben. Ortağımdan vaz geçken. Farık ortağımdan vaz geçken o zaman. Şunaki ortağımdan vaz geçkereyim mi? Ne mi de böyleysiz? Şimdi ben o ortağımdan, o balına yaman demeyim ben. Her kıl insanla var. Ben şunu bilemem. Kazanga yakın yürsün, karası yukarı. Şunun için siz daim bilin, o sizin maksadınız var, aldığınızı koyun. Muvaffakatli insanların arasında bölüş gerek. Yok ki o yüzden üstünde işleyen, sportsmen ballarını arasında bölüyün de etemem ben. Ben hayatım için kop 2002-2003 yılından 2014-2015 geçti, ben hayatım sportta bölüyün. Ben yaşlıgımda koçalığa çıkıp kop oynayıp yürümesiydim. Ben hayatım sport bölüyün. Sportga yaş korardım, ben jahon chempioni bo'lib ketmadim. Lekin o'sha sport menga duh berdi, o'zimga ishonch va sog'lig'im yaxshi. Meni, misol uchun, qarib qolganga o'xshab ko'rinmayman, ruddi yosh ko'rinaman. Shuning uchun men aytaman yoshlarga. Kattalarga ham aytaman dash. Sport bilan qatnashing, sport bilan shug'ullaning, o'ta okrujeni atrofingizdagi odamlar kuchli, anaqa irodasi kuchli insonlar bo'ladi. Ruhiyat kuchli insonlar bo'ladi va ilmga chanqoq insonlarning atrofida bo'ling. Va bitta so'z bilan aytganda, doim harakatda bo'lib, mehnatda bo'lib yurgan insonlarning orasida bo'ling, mehnatda. Ulardan sizga nimadir o'tadi, nimadir yuqadi. Meva eksport qilish o'sha avj oldi. Davlat tomonidan shunaqa narsalar bor edi, imtiyozlar bo'ldi. Ya'ni prezident o'zgardi, imtiyozlar bo'ldi. Haqiqatan zo'r imtiyozlar bo'ldi. Nechinchi yil shunda? 2016. 2016. Ha? 2015 oxiri, 2016 shunaqa. O'sha vaqtlar eksport qilishdi. Endi mana ba'zi dokumentlar yo'q, ba'zi funksiyalarda harakatim bo'ldi, asosan institutda. Xullas o'sha eksport nozik narsa ekanda, meva, shoptoli, gilos, anaqalar yuvorishdi, shunday osibish. Keyin o'tdi, aldanib qolishingiz ham mumkin ekan. Almataga yuvorishdi. Almatagi bir qancha yubordi, vaqtida pulini berishdi. Oldindan ham berishdi boshida. Keyin orada qanchasidir bermadi. Keyin sabzavotlar qilishdi, sabzavotlar anaqa bo'lib ketdi, chirib ketdi borguncha. Chirib ketgandan keyin uni o'ziga tushdingiz degani emas ekan. O'zini vagonga shtraf to'laysiz, musorga ham tashlamaysiz. Uni musoro boshqa viloyatga borib o'sha tashlashingiz kerak ekan. Alohida anaqa maxsus transni chaqirishingiz kerak. Musorga ham pul to'laysiz. Musorga ham pul, uni olib ketasiz, u bitta jonivor necha vagon, 4 vagon, yanglishmasam. Bitta maxsus trans bilan anaqa bo'lmaydi. O'tdi u vagonga butdan tushirgandan keyin boshqa mahsulot tushib, u ketish kerak. Hammasi katta jarimalar bor ekanda o'ziga. 2016 bankrot deymizmi, nima deymiz? Bankrot pul yo'q, xullas. Pul yo'q. Yomon tajriba bo'lgan. Ha, pul yo'q. Kepeda yaxshi ketyaptimi? Shu eksportga aralashib, bilmagan ishimizga aralashib, anaqa bo'ldi. Yaxshimi? Endi kepeda achimas edi-da, bu ochiq qolar ekan. Keyin o'zlari harakatini boshladi. Keyin men ham harakatimni boshladim. Magistraturada o'qirdim. Novat eshitardim, bitta tanishimni novat qilgan ekan, yaxshi daromad ko'rgan ekan. Men o'z oziq-ovqat sohasida o'qib yuribman va men novat ochaman deb niyat qildim. Pulim yo'q. Просто niyat qildim. Va harakat qildim-da. Izlarim boshqa. Shunda bitta kursdoshimni anaqasi bo'lardi, sexi bo'lardi, pitichi malako chiqarardi. O'zining sexi emas, o'sha oilasi, oilaviysa. Men aytdim, o'sha choyxonada o'tirgan edik kursdoshlar bilan, bir viloyatli o'rtog'imiz uyida osh qildik, oshpaz o'rtog'imiz bor. Yevamiz, novat qilmoqchiman. Kimni tanishlar boshim, o'rganmoqchi edim, dedim-da, bittasi aytdi. Meni seximni oldida bitta novat sex bor dedi. Hozir ishlamayapti shu dedi. Va ertasi kun telefon qildim, o'sha mashinani insonni oldim, shunaqa. Bo'ldi, keling dedi, sex ko'rasiz dedi. Bordim, sex haqiqatdan novat sex, oborudoniyalar bor, qozonlar, boshqalar, qadriyatga ega, o'zi qori inson bo'lgan, qori oyatlar degan inson edi, oyatlarga. Va aytdilar, ularning sherigi bo'lgan ekan oldim. Mirjalil, Abdujalilniki degan sherigi bo'lgan ekan, ular qizlarini chiqargandi, biznesi pulini ishlatib yuborganlarda, oborotga pul bo'lmay qolgan, ular chiqqan. O'zbekchilikda qiz uzatish qiyin-ku. Shunda ham men noto'g'ri deb bilaman, mana shu gapni orasidan aqib ketdik. Bolalar hamma ishni qilish kerak-da. Ota-ona qizini shunday o'stirdi-da. O'zi qarzdor, hech narsa kutmay shunda olib kelish kerak, tamam. Shuni yoshligim aytib qo'yaman.
Xullas ular biznesdan pulni olgan va to'y qilgan. Endi bu yerda biznes klientlari bor, obrotga pul yo'q. Men kirib bordim. Menga shartnomalarni ko'rsatdilar. Mana ham klientlarim 5-6 ta firma. Mamchi olib kelardi, hozir yo'q, pul yo'q. Ketdi, shunaqa bo'lib qoldi. Men o'zim epliman degan edim, men pulim yetmay qoldi. Hisoblab berdilar qancha? 5000 dollar kerak ekan. Yurg'izib bor. Aborudeniyalar bor, hamma narsa uskunda bor. Hamma narsa bor, klientlar bor. Hamma narsa bor. Hamma narsa bor. Ishchilar ham bor. Ishchilar uyida turibdi faqat. Dam olishga chiqarib olganlar. Nima deydi? Ta'til. Otpiska. Yozgi ta'til, yoz oylari edi o'shin. Yozgi ta'tilga ketgan ishchilar. Bu yerda biznes to'xtab turibdi. Keyin bo'ldi dedimda 5000 dollar topish payi dedim. Xullas topdim men, investordan topdim. O'zimizni investorni qattan qidir, birinchi yaqinlaringdan qidir dedi. Yaqinlarim ichidan 5000 qidirgandim. Menda o'zimda 1.5 mingmi shunaqa bor edi, 3000, 4000 oldimda. Xullas 4.5 ming bo'ldi, men 5000 topa olmadim. Mana shu bilan boshlaymiz, mana boshlaymiz. Shartni berdim, yozuv-chizuv qildik. Kelishuv yozuv-chizuv emas, mana shuncha berdim, mana shuncha olamiz, mana shuncha chiqaramiz. Mam ishchi bunga mam uchun oylik nalogimiz bu hisob yozib chizib qoldik deb primerni mam uchun daromad olamiz oyiga. Keyin men u yerda investorman, ishlamasam ham bo'ladi. Men aytdim, men ishlayman shu yerda, o'rganaman dedim. O'zim navbat qilishni ichkaridan o'rganishim kerak dedim-da. Men bu yerda ishlab yurganimga oylik bermaysan dedim. Oylik chiqaraylik sizga dedim. Yo'q, o'sha oxirida hisob kitob qilamiz, menga anaqa bersang bo'ldi. Xullas navbatga kirib, men ham navbat ham xolva, ham pudra, uch xil mahsulot ishlab chiqarishni boshladik-da. Keyin sotuvini boshladik. Distributorlar bilan ishlardik. Keyin bitta distributor bizga aytdi, menga ham o'rgat dedi, xolva qilishni, navbat qilishni. Yo'q, o'rgata olmaymiz. Bu pulga olingan. Navbatda o'sha vaqtlar retsepti 1000 dollar edi. Xolvani retsepti 2000 dollar edi. Ko'pchilik o'ylaydi, hamma retseptlar o'zini fantaziya qilib tayyorlayman. Yo'q, tayyor retseptlar bor, u sotib olasiz. Ishlab chiqarishda shu sotib olasiz. Kimdir non ishlab chiqaradi, kerakmi? 5000 dollarga sotib oladi, 4000 dollarga sotib oladi, shu retsept asosida ishlaydi. Xullas o'sha mahsulotlarimiz chiqyapti, sotuvlar bo'yapti, distributor bizga aytdi, anaqa o'rgatib. Biz aytdik, bu pul turadi dedi. Bo'lmasa dedi, win-win qilamiz dedi. Nima degani bu? Usluga za usluga. Men senga distributor sifatida o'rgataman dedi. Agentlarim ham bordi, tayyor. Men shaharda beraman, viloyatda bor dedi. Ular hozir ishsiz. Sen dedi, menga navbat bilan xolvani anaqa qilasan. Mayli dedik. Qo'shimcha ishchi kuchi ishlatib o'rganib oladi-da. Keyin agentlari menga o'rgatdi, biz ham navbatlar qilamiz. Men o'zim ham ishlayman deyapmanmi? Endi ishlaganda men ertalabdan kechgacha ishlayman, ya'ni 10-11 da boraman, 2-3 lagacha ishlayman yoki 5-6 gacha ishim chiqsa ketaveraman, yechib kiyimimni. Lekin o'sha ichkarida men ichkaridan his qilay shu navbat qanaqa bo'ladi, qanaqa jarayonlar deb o'rgandim-da. O'rganamiz, keyin kiramizda ofisga, menga o'rgatadilar distributor sifatida. Agentlar bunaqa ishlasam, mana bunaqa hujjatlar bozor do'konga ham naqd kiradi, mana bu qoida asosida sotadi. Ulardan bunaqa hisob kitob qilasan, ular menimcha foiz oladi agentlar. Shartnomalarni bunaqa yopasan, nakladnoy, mana bunaqa berasan va hokazo o'rgatdi menga. Ularni mahsulotini ham oldik, keyin yana bitta sexini oldik. Xullas 3 ta sexi mahsulotlarini biz berishni boshladik o'sha 600 ta do'konga. 600 ta do'konga. Va biz ulgurolmay qoldik shunda ham. Keyin zakaz olamiz, odatda zakaz olsa ertasi kuni olib borardik. Endi zakaz olamizda 3 kun, 4 kundan keyin ham bera olmaymiz. Uspet qila olmaymiz. Uspet qila olmaymiz. Chiqarishga. Men logika ishlamayapti. Nima, vaqt qanaqa bo'ldi? Miyaga faqat yana ko'paytirish kerak, pul topish kerak. Pul yo'q. Daromadimiz bor o'zimiz, ro'zg'orimiz bor. Katta bilamiz endi 200, 300 dollar shunaqa, 400 dollar shunaqa oyiga kelib turardi o'sha vaqtda. Shu 4000 dollarimdan-da negativ ketdi. Negativ biznesda yomon narsa. Biza borsak, yo'q, sendan olmayman, boshqasidan olaman deyishga o'tdi-da. Sen vaqtida yetkazib bermayapsan. Kelganingda men qancha so'radi, men bera olmadim, qancha foydadan qolib ketdim deb, ular ham haqdi. Mana shu narsa tajribada, ana nima deydi, do'konchilar bilan ishlayotganda bo'ladigan narsa, masalan, vaqtida yetkazib bermasangiz, siz o'zi siz bilan ishlamaydi, yo'q, sen bilan ishlamayman, men bu odam bilan ishlayman deydi. Tez yo'qotishingiz mumkin deydi klientni. To'g'riroq do'konlar. Bu yerda tez ham yo'qotsa bo'lar ekan. 600 ta do'konni yo'qotib yubordik-da. Shunaqa. Men kallamga kelmayapti-da o'sha vaqt. Hozir o'ylaymanda, mayli 600 ta bo'lmasa
200 tasiga beraylik 200 ta do'konni. Qip-qip sekin-sekin ko'tarsa bo'lar edi. Shu men 600 ta, 700 ta, 800 ta qilib hamda qo'shimcha pul, bor resursdan foydalanishni bilish kerak. Mana hayotingizda uchrasa, mana yoshlar yoki kim tadbirkorlar, hozirki bor resursingiz bor o'zingiz. Bor resursingizdan foydalanishga harakat qiling. Agar imkoniyat bo'lsa, imkoniyatni qilish kerak. Imkoniyat menda yo'q edi. Men o'sha yerda bor resursdan foydalanmadim-da. İmkoniyat topaman dedim-da, mana shunaqa bo'ldi. Mana qarasangiz-chi, Toshkent shahrida ham ancha-muncha do'konlar bor-da. Hamma ham yetkazib bera olmaydi. Kimdir o'ylaydiki, ishlab chiqarama, magazinda shuncha narsa bor, ketmaydi o'ylaydi-da. Hamma ham ishlab chiqaruvchi mana shunaqa-da, sizga o'xshagan xato qiladi. Hamma do'konlarga bergisi keladi, ko'proq foyda olgisi keladi-da. Bu yerda yetkazib bera olmaydi. Agar do'konchiga ham shunisi yaxshi-da, baribir mahsulotni vaqtida kelib tursa, telefon qo'yatdi, ertasi kun tashlab ketsangiz ham masalan, bir kun zakaz oldi, ertasi kun tashlab ketsangiz, unga ham yaxshi sotilgan. Sotilmasa kunidan yutqizadi u. Shu kun sotmaydi. Masalan, biron bir narsa ishlab chiqarayotganda, sirasi baribir yetkazib berishga 100 ta do'kon bilan ishlamaydi, 50 ta do'kon bilan ishlaydi. Hammasiga yetkazib bering mahsulotni vaqti-vaqtida. Mana shu narsa doimiy bo'lsa, sizning foydangiz ko'proq bo'ladi-da. 100 ta do'kon bilan ishlaysiz, shu bilan 100 ta do'kon ham yo'q, foyda ham yo'q. Yana yangi klient topish. Biznesi nega? Biznes bitta sir deymizmi, sir emasmi, tajriba deymizmi? Nega ba'zi insonlarni savdosi yurishadi. O'sha servis degan narsa bor-da, vaqtida yetkazib berish va mahsulotingiz ham sifatda yaxshi bo'lishi kerak, vaqtida. Va xodimlaringiz muomalasi, gap-so'zlari, o'zini tutishi, kiyinishi hammasi cho'tki bo'lishi kerak. Mana shularni azgina. Demak, servisni yaxshilaymiz, mahsulotni sifatli qilamiz, xodimlarni o'qitamiz. Mana shu narsa bo'lsa, har bir sohada ishlab chiqarishmi, xizmat ko'rsatishmi, sizdan olgan anaqa takroriy olish ishtiyoqi ortadi. Ortadi. Do'stlariga kerak bo'lsa, sizni tavsiya qiladi. Mana shu narsalarga ahamiyatli bo'lish kerak. Mana tadbirkorlar yoki endi boshlayotganlar o'sha faqat ko'p klientlarni ko'p sotib tashlayman emas. Sifatingiz yaxshining, servisi yaxshining, ya'ni yetkazib berish, o'z vaqtida dokumentlar ham kiradi buning ichida va o'sha sotish bilimi, muloqotga kirishish bilimi, o'sha ehtiyojni aniqlash, nima kerak, nima kerak emas, nima yaxshi ketadi, nima yaxshi ketmaydi, shularni bilib, o'sha unga yaxshi ketadigan narsalar, men yaxshi ketmasa bu sizga yaxshi ketmaydi. Men buni tavsiya qila olmayman deb aytishingiz bu yaxshi narsa. Men o'sha vaqtlar sherikchilik ikkitadan ko'p bo'lsa men yaxshi emas deb eshitib qolgan edim-da. Aslida kelishuv zo'r bo'lsa yaxshi, 10 ta sherik bo'lsa, ya'ni chet eldagi katta kompaniyalar bor, aksiyalar bor. U minglab odamnikida u. Sherikchilik yaxshi, faqat shartlarini kelishib olish kerak, yozib chizib qo'yib olish kerak-da. Mayli biznes rivojlansin dedim-da, men boshqa rejalarim ham bor edi. Men aytdim, bo'lmasa dedim, men chiqib ketaman dedim. Meni pulimni hisoblaymiz dedim. Hisoblaymiz-da. Sotilgan, men sirasi chiqarib berdim-yu. Yoki birinchi variant, ular tikayotgan pulni meni ulushimi berasan, o'zingiz ishlayverasizlar. Yoki bo'lmasa sotilgan-sotilganda menga beraverasizlar meni pulimni chiqarib. Deb kelishuv bo'ldi. Rozi bo'lishdi. Ani men tanishtirib qo'yganda, "O, siz bo'lmasangiz qanaqa bo'ladi? Men tashqaridan chiqib kelib, kirib sizni chiqarib yuborayotgan deb bo'lmayman, deb xijolat bo'lmang, hammasi yaxshi, men kelib turaman, shu yerda bo'laman" deb anaq qildim-da. Xullas, men o'tdan chiqdim. Gos proyektga kirib keldim. Gos proyekt. Ya'ni gos proyekt deganda, bizneslar B2B, B2C, B2G, MFCG, shunaqa distributors, MFCG deydi. Keyin B2B biznes o'sha biznesmenlarga, tadbirkorlarga narsani sotasiz. Bu B2B, B2C xalqqa sotasiz. Do'kondagilar xalqqa sotadi, B2C deyiladi. B2G degani davlat bilan anaqa biznes ishlash. Davlatni xizmatini qiladigan tashkilot. Davlatni xizmatini qiladigan xususiy anaqa tashkil. Korxona. O'sha yerda 2019-da anaqa To'ytepa tumani, Nurafshon shahrini kanalizatsiyasini tenderda bir ustozim yutgan edi. To'g'ri, men o'sha protsess dedim, yutildi shu. Undan oldin Ozarbayjonlar bilan biz ishladik, bitta proyekt qildik. Proyekt qildik, men arxitektorlarni yig'dim. Qanaqa proyekt? U nima loyiha o'zi? Smart City degan loyiha. 2019 prezidentimiz anaqaga borganlar.
2018 mi borganlar? 2018 borganlar. Toytepa tumaniga shu yerga shahar bo'lishi kerak, city quringlar deganda o'sha cityler ko'payib ketdi-yu bir. U yerda ham city bo'lsin deganlarda hozir ketyapti o'sha jarayon. Shunda Ozarbayjonliklar jalb qilindi. Bakudan kuchli anaqalar keldi, arxitektorlar. Keyin Qozog'istondan Almaty cityni qurgan, ularning moliyasi bilan shug'ullangan finansistlar kelishdi. Manbotdan arxitektorlarni jalb qilish, boshqa prezentatsiyalar oxirgi tashkiliy, xullas biz komanda bo'ldik-da. Men proyekt menejer edim. Umumiy proyektni boshqarish va hokazo. O'tdi 1000 gektar joyiga proyekt qilishdi. City Ozarbayjonliklar. O'tdi institutdan bor, hokimiyatdan, prokuratura, hamma binolar, futbol stadioni, masjidlar, serkiflar, o'sha cityning ichida hamma narsa. Men bu boz Toshkent cityimizdan 5-6 barobar katta city-da. O'tdi maqsad chet ellik anaqalarni O'zbekistonga o'shalar politika bo'lsa yashaydigan shunaqa smart rishenyalar bor edi-da. Smart rishenya degani mana misol yursa svet o'zi o'chadi. Smart-da hamma narsa avtomatizatsiya qilingandi. Sun'iy intellektlar qilingan. Shunaqa rishenyalar bor. Liftlar misol uchun kartochka bo'ladi har bitta odamni. O'zi kartochkani bosib kirsa, kartochkani qilsa, knopka bosish shart emas, o'zini etajiga olib chiqib qo'yadi. Parkovkalar ham shunaqa, svetoforlar ham, shahar ham o'zi shunaqa постоянный svet yonsa 220 volt olib turmaydi-da. Misol 4-5 tada sal asr vaqtimi bir 30% energiya sarflaydi. Kechqurun 10-11 tada 100% sarflaydi. 2-3 larda odamni tarqadimi, hech kim yo'qmi? Kechasi bo'lsa ham yana 70% ishlaydi. Shunaqa smart shahar ana qilindi-da. Va parallelni o'sha smart shahar va shu bilan birga Vest tumanga kanalizatsiya o'rnatilmagan ekan, kanalizatsiya qilish. Kanalizatsiya tenderda olindi, smart cityga hali ketyapti. Boshqalar ham harakatini qo'yapti. Xitoy harakatini qo'yapti, Singapur harakatini qo'yapti va biz harakatini qo'yamiz. Keyin Singapurga yutdi, xullas Singapur yutdi. Shunda mana chet ellar bilan ishlash tajribasi bo'ldi va bizani anaqamiz boshlandi kanalizatsiya. 30 km joyi kanalizatsiyasini qilish kerak. Men o'sha yerga anaqa nima anaqa bo'yicha smeta bo'yicha smeta deyiladi. Qanaqa materiallar kerak, nimadan ish boshlanadi? Hammasini shartnomalar qilishim kerak. Shartnomalar qilishim kerak. Ya'ni mendaje tajriba qurilish sohasi tajriba zo'r emas. Ba'zi narsalarni o'rgandim o'sha yerda. Mana g'oz proyektda o'sha ishlash davomida keyin hammasini chotga qildik. Mahsulotlar o'z vaqtida yetib boradi, hamma ishlaydi, dokumentlarini endi jahon professor Vishurmin demasu 30 km joyi hammasini aniq ko'zga ko'rinadigan joy shakliga keltirib qo'ydik-da, internetda, dokumentda, buxgalteriyada, proraflarda va hokazo hammasini bog'lab qo'ydik-da, rahbarga to'g'irlab qo'ydik-da. Keyin Take It degan catering kompaniyasi bor, ularga men yordam berdim. Keyin bir qancha udalyonli kafolatlangan muvaffaqiyatga men yordam berib turardim. Keyin orada o'quv markazlariga yordam berdim. Shu joyda bitta savol bor. Consulting xizmatini qilib beraman deyapsiz kompaniyalar uchun. U consulting bilan konsultatsiya nima farqi bor? Mana ko'pchilik mana consulting, konsultatsiya, trening. Hozir mana yaqinda subyektiv chiqib ketdi, treningchilarni hammasiga anaqa yomon bo'ldi. Endi buni plus tomoni ham bor, minus tomoni. Plus tomoni shu ko'pchilik endi o'ylab anaqa qiladi, tajribasi yo'qlar. Mana ko'p qancha 20 yillik tajribasi borlar, haligacha jim yurganlar bor-da, ishini qilib yurganlar. Shu 2 oy, 3 oy kurslarni o'rganib, katta va'dalar berib chiqayotganlar bor-da, endi odamlar o'sha yerda adashib qoladi, aldanib qoladi. Ular uchun shu tomondan plus, minus tomoni o'sha yerda hamma birdaniga yomon degan ana oddiy xalq yomon degan tushunchaga kelib qolishdi. Endi yaxshilari bor, tajribalari haqiqatdan yaxshi yordam berayotganlari bor. Mana trening, konsultatsiya, konsalting farqi nima degan bo'lsak, treningda o'sha sizga motivatsiya beradi, ba'zi instrumentlarni beradi, kitob o'qigan, hayotida qilgan narsalarni beradi. U olib shu motivatsiya olib o'z amalda qo'llashingiz kerak.
Endi ko'p ko'p trening, ba'zi treninglarda nima qilish aytadi, uni qana qilish dedi, hamma narsa. Aytaylik, sen osh qil, osh zo'r taom degan bilan oshga mana go'sh ishlatiladi, sabzi, guruch ishlatiladi degan bilan siz qaysi ketma-ket deydi, qaysi vaqt olib qanaqa bilmaysiz-da. Shu tomonni etmaydigan treninglar bor-da ba'zi treninglar. Shu treninglarda ko'pincha o'sha qanaqa qilishni o'sha chuqurlashtirib etmaydi, umumiy etib o'tiladi. Nimalar qilish kerak? Konsaltingni siz etasizmi shunda? Yo'q, konsaltingga hozir kelmayman. Konsultatsiya bor. Konsultatsiya maslahat beradi. Senda men qilishing kerak ekan. Deydi-da. Siz qilishingiz kerak bu konsultatsiyada. Konsultingda konsultatsiya treningdan farqi. Konsultingda senda men buni qilishing kerak. Sotuvingda muammo, xodimlaringda muammo. Reklamang chatoq ekan. Men bu o'zing ko'p narsani o'zingni bo'yningga olib rivojlana olmaysan. Menga sotuvchingga bersang ham bo'ladi bu ishni. Men boshqaruvchingga ber. Bitta o'zingga yordamchi ol. Deb siz maslahat berasiz, diagnostika qo'yasiz va uni qanaqa qilishni birgalikda bajarasiz. Konsulting shu, birgalikda. Unga nimalar qilishini aytasiz va u qiladi, siz uni kuzatasiz. Yo, bu noto'g'ri qilding, mana bunaqa qil. Agar menda tayyor narsa bo'lsa, mana men senga shablon shu asosda qilasan va mana shu muddatda qilasan. Bir hafta ichida shuni qiling. Deb tashqaridan kelib, mana ko'pchilik biladi, hamma mana tadbirkorlar bo'lsa, mana bitta remont qilishim kerak, reklama qilishim kerak, mamlaka xodim olishim kerak, yangi produkt qilishim kerak deb biladi, lekin qilmay yuraveradi-da, nima uchun qilib qilmay yuraveradi. Qiladigan ishi juda ham ko'p. Nidayatova. Nima dedi shu? Bungacha emas-da hali. Boshqa ishlari ko'p qilmaydi. Endi biz konsalting bo'lib kirib boramiz-da, biz majburlaymiz qilishga. Majburlaymiz. Odamga turtki bo'lib tursa, mana buni qil desa qiladi-da. Majburlaymiz va majburlagan bilan birga to'g'ri reshenyani beramiz-da. Tajribadan o'tgan, amaliyotda yordam beradigan vazifalarni berib, xodimlariga, rahbarlariga umumiy mashinaqa sekin-sekin oyoqqa reklama bo'yicha yaxshilab boramiz, sifat bo'yicha yaxshilab boramiz. Xodimlarni mijozlar bilan gaplashishni yaxshilab boramiz. Rahbarlar xodimlar bilan qanaqa vazifalar beradi, uni qanaqa yozma ravishda hisobotlarini oladi, qanaqa qilib bazaga har bir xodimni istoriyasini kiritib boradi. Mana shu bo'yicha yordam beramiz-da, ancha ish yengil bo'lib qoladi. Ancha ish, oilasiga vaqt ajrata oladi, sali. Kengash haqida o'yla oladi, sog'lig'iga ajrata oladi. Ko'p rahbarlik kasal. 10-15 yildan beri sog'lig'iga ajrata olmaydi vaqt. Oilasiga ajrata olmaydi. Kuni kecha, hech bilmadim. Bittasi, men 7 yildan beri biznes qilyapman deyapti. Oilamga vaqt ajrata olmayman. Qizim deyapti. Adasini ota-ona bilan gaplashdim-da, oilaviy biznes. Adasini oldi aytolmadim deb oldimga keldi-da. Qizimni mana shunaqa o'ris maktabga deb berganmiz. Unga qaramayapman deyapti-da. Shuning uchun biznesni o'sha tizimga solmasa ichida yuraveradi. Ichida yuradi, uyiga borgandan keyin ham klientlar telefon qiladi, ularga gaplashish kerak. Oilasiga ajrata olmayapti va. Mana shunaqa muammolar bor. Shunaqa paytda tadbirkorlar kimga murojaat, sizga murojaat qilsa, mana shu muammolarni yechishga yordam bera olasizmi? Agar menga murojaat qilsa, men birinchi ko'raman biznesni. Men qo'limdan kelsa, men qo'limdan keladi deyman. Qo'limdan kelmasa, men insonni qo'lidan keladi. Va men har doim men ularga yo'l xaritasini chizib beraman. Mana bu sotuvingiz bo'yicha buni qiling. Marketingiz bo'yicha buni qiling, boshqaruv bo'yicha buni qiling, HRingiz bo'yicha buni qiling va hokazo moliya bo'yicha buni qiling deb aytaman, xohlasangiz shuni o'zingiz qiling. Pazalista, ozgina vaqt ketadi. Yoki biz bilan qilishingiz mumkin. Agar men qila olmasam, mana men inson yordam berishi mumkin. Mana mana bizning tanishlarimiz bor endi. Kimdir marketing bo'yicha mana hozir ko'zga ko'ringan marketologlar, kimdir anaqa sotuvchi trenerlar, kimdir boshqa HR bo'yicha bor. Ularga yo'naltiraman-da, agar o'zimda qo'limdan kelmasa. Ya'ni menda ichimda o'sha konsulting, konsultatsiya qiz ana qilaman-da, haqiqatdan foyda beradi, qiziqish bor, intilish bor, bilim bor, tajriba bor. Keyin biz kelishib qildik, men mana shu yerda konsultant bo'laman. Konsultant sifatida, men o'sha maslahatchi sifatida faoliyatimni yuboraman. Endi isponentil direktor o'zining zimmasiga tushdi shu kundan va men o'sha konsulting borib bir oyda bir kerakli vaqtlar konsulting xizmati beraman, shu xizmatimga yarasha pulimni olaman.
bo'ldi yaxshi deb unga ham yoqib tushdi, menga ham ma'qul keldi. Orada bitti ikkita proyektlarim bor edi boshqa. O'shalar bilan shug'ullanishni boshladim. Orada ko'rishib, ana qilib tekitgan, maslahatlashib, ular ham mana hozir, ya'ni bozorda ba'zi yirik kompaniyalar bilan ishlab kelishyapti. Umumiy mana biznes sohasida shu faoliyatim shunaqa bo'lgan. Mana Davron Ergashev shu. Biznes rivojlanishda oilaning o'rni qanaqa? Oilaning o'rni juda ham muhim. Siz nima ish qotganingizni, qayerga ketayotganingizni, maqsadlaringiz agar yozib qo'ygan bo'lsa, oilaga ko'rsatish kerak. Ayolingiz bo'lsa, ayolingiz, farzandlar bo'lsa, farzandlar ham bilsin, siz qayerga ketyapsiz. Va o'sha ayolni ham o'qitishi men tarafdoriman. Men institutlarda ham mana o'sha farzand tarbiyasi, er-xotin munosabatlari va hokazo o'sha ilmlarni olish kerak, diniy ilmlarni olish kerak, o'rganib. Va o'sha oila a'zosi ayolingiz, ya'ni juft halolingiz sizni o'sha qayerga ketayotganingizni, nima ish qotganingizni bilib, sizni tushunib, sizni rag'batlantirib, so'rab, xolaxo so'rab tursa, bu sizga kuch beradi, energiya beradi. Bu juda ham muhim va o'sha oilaviy, oilaga biznes egalari vaqt ajratib turish kerak. Oilani tarbiyasiga, farzandi bilan o'ynashiga, farzandini bilimiga, mana shu ayniqsa yoshlik davrida, mana bu 1, 2, 3 yosh vaqtlarida ularni tarbiyasi bilan, ularga ko'p narsa yodlatish kerak, o'rgatish kerak, tarbiyasi bilan shug'ullanish kerak, o'ynash kerak. Mana dunyo kulrangda, kulrang. Farzandlar bilan shug'ullanmasa, dunyo kulrang bo'lib qoladi ularga. Ularni rang-barangligiga ko'rsatish kerak ota-ona. Farzandlarni aylantirish kerak, parkka borish kerak, o'tga borish, toqqa borish kerak, kafega, restoranga, uyga o'zi ovqat qilish kerak, bo'lmasa adasi biriga ovqat qilish kerak. Sekin nimadir qilsa rag'batlantirib turish kerak, Qur'on o'rgatish kerak, she'rlar yodlatirish kerak, ertaklar aytib berish kerak. Shu narsalarga anaqa qilish kerak. Men bitta kichkinagina agar foydali deb anaqa qilsa, men maslahat berardim, hamda shuni bir checklist deyiladi. Shunga qilib qo'yish kerak uyda. Demak, men hozir bu yerda turibman, uyda oilam bor, farzandim bor-da. U nima bo'yapti? Ayolimga ishonaman. Ilmga chanqoq. Va uni birgalikda bizlarga farzandimiz tarbiyasida nimalar kerak? Sani o'zingga nima kerak? Mashinalarni yozib qo'yganmiz-da, yozib qo'yganmiz. Va kunlik shu narsa bilan har kuni shug'ullanish kerak. Shug'ullanish kerak, shug'ullansa galchiga qo'yib qo'yadi. Galchiga qo'yib qo'yadi. Sport bilan ham shug'ullanish kerak uyda. Nima uchun shug'ullanish kerak emas ayol? Shug'ullanish kerak. Shu anaqalar bor, prilojeniyalar bor. Shu bilan shug'ullanish kerak. Uyda ham tartib bo'lsa, biznesda ham tartib bo'ladi. Bu bir-biriga bog'liq. Umumiy aytganda uyda tartib, siz qayerga ketayotganingizni bilish kerak. Siz ham oilani bilan o'sha vaqt ajratib, unga anaqa qilib turishingiz kerak. Sportni biznesga qanaqa aloqasi bor? Sportni biznesga biznes duh bo'lish kerak degan bir gap trend bo'lib ketdi-ku. Именно o'sha duhni sport beradi odamga. Именно o'sha duhni sport. Sport odamni ruhiyatini, irodasini, punktualnisini, disiplinani, punktualnis, disiplinani doim mana bir vaqtda, bitta kunda borib bitta narsani bajarib kelasiz-da, bora-bora xarakterga aylanadi. O'zingizga ishonchingiz ortadi. Bu to'g'ridan-to'g'ri bog'liq biznes bilan o'sha sport. Agar mana qarasangiz, muvaffaqiyatli katta sportchilar sport bilan shug'ullanadi. Sport bilan. Bu nima anaqa bo'lib biznesmen bo'lib ketib, keyin sportni boshladimi? Unaqa emas, sport sportga muhabbati bo'lgan oldindan. Sport bilan shug'ullanib, o'sha nimadir ish qilgan, o'rtog'i bilan ish qilgan, yutqizgan, bankrot bo'lgan, ko'tarilgan, harakat qilgan. Sport odamda o'sha intilish, oldinga intilish. Mana yangi sportda sapernik bilan anaqa qilasiz, maqsadingiz yutishda, yutish. Bo'ladi anaqa, yiqilasiz, travma olasiz, boshqa bo'lasiz, biznesda ham bo'ladi. Bankrot bo'lib, yaxshi yomon vaziyat bo'ladi, lekin maqsad yutishda. Shu instinkt bor-da. Sportda shu yutish instinkt, yutqizmaslik instinkti shakllanadi odamda. Oldinga borish, qaytmaslik. Va shu bilan birga odam sog'lom bo'ladi, qon aylanishi yaxshi bo'ladi. Shu tomonlama sport bilan hammani taklif qilaman.
so'rardim, ana jangovar sport aytmasin, kurash, keyin jamoaviy sport, futbol, basketbol, voleybol, mana jamoaviy komanda bilan ishlash instinktini uyg'otadi. Ana kurashda bo'lsa anaqa yengish, oxirgacha borish, sabr qilish anaqa instinktini uyg'otadi odamni. Va disiplina. Biznesda ham disiplina kerak. Sportda o'zingiz majburlisiz. Biznesda ham o'zingiz majburlab qilishingiz kerak ba'zi ishlarni. Majburlamasangiz qop ketaveradi. Qila olmaysiz buni. Reja qilib qo'ygan yotibdi. Bir qancha vaqtdan birida ko'pchilikda. O'zini majburlab qilish kerak. Unda agar sport bo'lganda o'sha odam sport bilan shug'ullanganda u avtomatikki qilardi buni. Chunki instinkt bunda shunaqa bordi. Shuni qilar edi u. Shuning uchun bu bog'liqda. Biznesmen, znaysh, sport bilan shug'ullansa muvaffaqiyatga tezroq erishadi. Endi bu yerda bilim degan narsa ham bor, imminda sport bilimi bo'lib turib, sport bilan shug'ullansiz shu tezroq. Sportsiz bilim, sport bilan bilim taqqoslaganda sport plus bilim bo'lsa tezroq erishadi. Shunaqa desak bo'ladi. Hozirgi vaqtda odamlar ijtimoiy tarmoqda ko'proq vaqtini sarflashyapti-da. Ko'proq vaqtini prikolli ko'rishga sarflashyapti. Ya'ni kulgili narsalar, prikolli, lekin ilm olishga juda ham kam vaqt ajratishadi, pul daja ajratishmayapti. Buni sababi nima deb o'ylaysiz? Sababi oila, ota-ona e'tibor bermayapti. E'tibor berish kerak. Mana prilojeniya bor, oddiy roditelskiy kontrol degan narsa bor-da. Endi hozir aytsam tushunmaydi ko'pchilik. Roditelskiy kontrolga qo'yib qo'yish mumkin farzandlarni yoki boyagi checklistidami? Mana sen bugun kitob o'qishing kerak. Kitob o'qishing kerak. Shuncha bet. Betini ham menda shab o'zim qilganman, ijod qilib o'tirib qancha o'qiy olasiz bir kunda? 10 bet. 10 bet ko'p emasmi? 6 bet qilarmiz. Ha, mayli, 6 bet. U aytgandan pastroq qilar kitob o'qish. Trenirovka necha minut qo'y? Yarim soat. Ko'p emasmi? Yarim soat 10 minut. 10 minut trenirovka qilish kerak. Ya'ni xuddi shu farzandlarga ham bir kunlik qiladigan checklistini qo'ysa, o'sha siz bu yerda bo'lasiz, oysa ovqat boqqa qilar, farzand uchun telefonda 1 soat kitob o'qish, 30 minut Qur'on o'qish yoki yodlash, eshitish, tam yarim soat sport bilan shug'ullanish, 10 minut tam xonasini tartibga solish, 30 minut yo'q, tartibga solib qo'yish kerak. Tam nimandir o'rganmoqchi. Qanaqadir nimaga qiz bola bo'lsa gul yasashmi, nimadir qiziqsa gul yasash, kimdir Lego yasash, o'qishni bilsa-da endi o'qishni biladigan Lego yasash va hokazo. Shunaqa anaqa oiladan tepadan hamma narsa o'zgartiriladi-da, o'zgaradi. Oila boshi sifatida farzandlarni tarbiyasi bilan shug'ullanib, shu ilmga chanqoqlik, qiziqishga biza undamasak, ular hayotga ketaveradi. Qarab ketaveradi. Lekin shu bilan birga ota-onani o'zi ham ilmga qiziqish kerak, o'qish kerak. Bolani ko'zini oldi bir sport turnikka tortinib qo'yish kerak. Doa yugurib qo'yish kerak. Kitob o'qib qo'yish kerak. Yotib olib prikolni ko'rib yotish kerak emas ota-onani o'zi. Endi yosh kattalarda uchrasachi bu narsa. Yosh kattalarda uchrasa men bitta kitobni tavsiya qilaman. Kitobni tavsiya qilaman. Diqqat degan kitob bor. Diqqat bilmayman kim yozgan edi. Avtori esimdan chiqdi. Men o'qib chiqqanman shu kitobni. Juda ham foydali, juda ham zo'r. Imminni shu yosh kattalar va kichkinalar kompyuterda, internetda ko'p vaqtini nima uchun sarflayapti? Sababi nima? Nima qilsa yaxshi bo'ladi? Nima qilsa shuni kamroq sarflaydi, hayotdagi natijasi yaxshi bo'ladi? Shunga qaratilgan. Ilmiy isbotlab berilgan. Bir chuqurlashtirib isbotlab berilgan, sodda tilda isbotlab berilgan. Dangasalikni qanaqa qilib yengsa bo'ladi? O'zimni olganda komfort zonaga tushib qolganda ko'pchilik hozir harakat qilgisi kelmaydi. Ko'proq dam olsa, shu kino ko'rsa, ijtimoiy tarmoqda prikolli ko'rsa, xulasa, yotsa bo'ldi, hech qanaqa harakat yo'q odamda-da, ya'ni harakat qiladi juda ham kam. Qanaqa qilib chiqib ketsa bo'ladi bu komfort zonadan, dangasalikdan? Bularda menimcha ular mayli aytsam to'g'rimi, yaxshi ko'rgan ishini qilmayapti va aniq maqsadi yo'q. Aniqman, shuning uchun bular dangasa va ehtiyoji yo'q harakat qilishga. Pul kelib turibdi, uradi, tam qorni to'q, uyi bor, mashinasi yoki bor, yoki tam taksiga puli bor, proyezdnoyga puli bor, tam pirojki bilan ham qorni to'yadi.
ben bu ki opko yana kalsa ne medse uças kalsa yok kutlar hareket koradıgın yok ki bu mesela tam farzant yetib turibdi o'qitish kerak unaqa narsalar yo'q deb o'yladi. Shuning uchun comfort zone deb aytishadi ba'zida. Bularda aniq maqsad yo'q. Mana aytaylik, mana bugun meni butga chaqirdingiz, aniq mana shu 2 ga chaqirdingiz. Men 2 ga yetib kelishim kerak butga. 2 ga yetib kelishim kerak. Bitta maqsad. Menda bir kun bo'ldi, bitta muhim uchrashuvim bor edi, ertalab borishim kerak. Men bilaman budinni qo'ymasam boraman o'sha vaqtga. Viloyatga borishim kerak edi ertalab men vaqtli turib o'sha yerga chiqib ketishim kerak. Aniq maqsad, aniq maqsadda menda anaqa ham bor-da o'tdan. Rezultat ham bor-da. Konechni rezultatim ham bor aniq. Aniq maqsadim bo'lgani uchun men unga intilaman. Dangasa insonlarda maqsadi bor, maqsad. Birovni qo'yib qo'ygan. Aniq maqsad uni konechni rezultati juda muhim emas deb ular uchun. Qaysi ma'noda muhim emas? Hozirgi holatda yashasa ham hayot ketaveradi. Sabab yo'q bitta. Erishmasa ham, ya'ni ha, yuraveradi. Yuraveradi, yuraveradi. Erishmasa ham aniq sabab. Maqsad shunaqa-da. Ha, maqsad bo'lish kerak odamda. Do'o qo'yib olish kerak, maqsadga muddat qo'yib olish kerak. Qachon? Shu Allohdan so'rash kerak keyin. Sorash kerak, duolarda sorash kerak. Va intilib harakat qilish kerak. Ustoz bo'lish kerak. Va o'sha yana aytaman, ustozi yo'q u, dangasalarni. Ustozi yo'q. Bir narsa qilmoqchi, uni qanaqa qilish bor, maslahatlashadigan odam yo'q. Odam bo'lsa, "Men mamnun qilasan, mamnun qilasan, bor qil" deydi. Yo'q shu odam bo'ladi. Kam-kamdan o'zini o'rgatib borish kerak, 1 minutdan. Misol uchun, mana sportga, men bugun 1 minut sport bilan shug'ullanaman. 1 minut. Boshlanishiga kamroqdan ajratish kerak-da. Sizni o'ziga nagrodga qo'yish kerak. Men 1 minut kitob o'qiyman bugun. 1 minut kitob o'qiyman deish kerak-da. Doim 1 minut o'qish kerak-da. Keyin uni ko'paytirib boradi. Ha, sekin-sekin bu o'sha immunitet shakllanadi insonda. Immunitet treningga borasiz, boshida og'riydi. Keyin borasiz, sekin yaxshi bo'layotganini ko'rib xursand bo'lasiz yoki sport bo'lsa, salto qilasiz, boshqa qilasiz, gipki bo'lib borasiz. Keyin yoqib ketadi o'zingizga. Shu dangasalikda ham azgina-azgina qilib borish tavsiya qilinadi. Ja o'ta anaqa chuqur dangasalikka kirib qolgan bo'lsa. Boy bo'lish aybmi? Boy bo'lish ayb emas. Boy bo'lish o'sha hadis bor. Sahih hadis. Imom al-Buxoriydan. Ya'ni men so'zma-so'z aytmayman, ma'nosini aytaman. O'sha yerda boy va dindor insonlar insonlarning eng olisi deb aytilgan. Rahmatli Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarini bir anaqalari ham bor shunaqa disklari bor. Ajoyib. Disklari shu ma'ruzalar diski. O'sha yerda menimcha iymon haqidagi diskmi, Alloh xolam. O'sha yerda o'sha boshida aytilgan. Aytganlarki, bir xil insonlar puli bor va ilm oladi. Pulini o'sha yaxshiligiga sarflaydi. Bular eng oliy toifa. Eng odamlarning eng zo'ri. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytibdi buni. Keyingisi aytilgan. Ilmi bor, lekin puli yo'q. Lekin pulim bo'lsa yaxshi joyga sarflardim, deydi. Ular niyat uchun savob oladi. Bular keyingi toifa. Keyingisi ilmi yo'q, puli bor. Puli bor. Pulini ilm yo'lini kayf safoga boshqa xohlagan narsasiga tan etdilik. 1000 dollarga telefon olsa 50 000 dollarga stol oladi. Mana shunaqalar bor. Keyingi toifa puli ham yo'q, ilmi ham yo'q. Va bular hasadi bor, boshqa yomon gapiradi, boshqa negativ chiradi. Demak, biz mashdan, shuddan olishimiz kerak. Boshqa hech anaqani hojati ham yo'q. Bu mana aytib o'tilgan. Demak, biz pulimiz bo'lish kerak. Musulmonning puli bo'lishi kerak, ko'p bo'lishi kerak bo'lgandan keyin. Boy bo'lish kerak. Boy bo'lsa, yaxshi narsalarga sarflay olasiz. Oilangizni ilmli qila olasiz. Kelajak bu bilan davlat rivojlanadi. Katta-katta ishlar qila olasiz. Katta-katta oylik bera olasiz. Sifatli narsalar chiqara olasiz. Men boy bo'lish bu ayb emas, nima desa bo'ladi? Bu mukofotmi? Bu bular zo'r. Boy bo'lish kerak. Va
boyligini yaxshilik yo'lida sarflash kerak. Endi biznesini boshlayotgan insonlar ko'proq qanaqa xatolar qilishadi? Endi biznes boshlayotganlar ko'pincha tajribasiz boshlaydi. Bir g'oyala kelib qoladi kallasi haqiqatdandir. Chunki eng zo'r g'oya deydi. Xayolida bir yildan keyin millioner bo'lib ketadi. Va boshlayotganda shu tajribaga suyanmasdan qilib qo'yadi, shu keyin o'zini demotivatsiya qilib qo'yadi, sindirib qo'yadi. Keyin biznes menga emas ekan deb o'ylaydi. O'zingiz biznes hammaga, faqat ilmini olish kerak-da. Ilmini olish kerak, bilimini olish kerak, ustozi bo'lish kerak, ko'rish kerak shu muhitda. Mana siz qaysidir oilada katta bo'lgansiz, men qaysidir oilada. O'sha muhitni ko'rib, chunki moslashib qolamiz-da. Xuddi shu har bir insonda bor, tabiatida bor, xilqatida bor, ularda biznes qila olish. Lekin o'sha endi boshlayotganlarda ko'p pul olish, daromad ko'rishni xohlaydi birdaniga. Tajriba olish xohlamaydi. Men ularga maslahat berardim. Birinchi, u ishchi bo'lib shu ishda ishlab ko'rish kerak. Nima ish qilmoqchi? Ishchi bo'lib ishlab ko'rish kerak. Ichidan bilish kerak, ichidan. Mani misolchi men tashqaridan ular shu biznesni ko'rib qolaman deydi-da, ichini bilmaydi. Mani ichimi bilmaydi hech kim. Tashqarini ko'rib baholab bo'lmaydi-da odam. Biznesni ham shu tashqaridan baholab bo'lmaydi, ichkaridan baholab bo'ladi. Ichkarida kirish kerak, ishlab ko'rish kerak, keyin boshlash kerak. Tajribasiz boshlaydi bu bir bitta hadi. G'oyasini eng zo'r deb o'ylaydi. Kerak bo'lsa 10 yillab o'sha g'oyani hech kimga aytmasdan yuradi. O'zicha zo'r. U g'oya zo'r emas-da. Zo'r emas. Qilinmagan g'oya 0 ga teng. 0 ga teng. U hech zo'r emas. Va yana xatoliklar shu ustozi bo'lmaydi. Ustozsiz boshlamoqchi bo'ladi. Bu ham katta xato. Ustoz bilan bo'lish kerak. Ustozsiz ustoz yo'q, ustoz shayton deydi. Mana shunaqa xatolar. Yana men anaqalar endi boshlayotganlar o'ziga bermaydi. Nima degani bu o'ziga bermaydi. Mana yosh bolani olsangiz, pul bersiz. Uni asrab qo'yadi-da, puliga boshqa odamga narsa sotib beradimi? Mana sizga savol. Olib bermaydi boshqaga. Yig'ib o'ziga bitta xohlagan narsasini sotib oladi. Yosh bola. Yosh bolalardan oladigan narsamiz ko'pda juda ham. Biza yosh endi biznes boshlayotganlar. Biznes qotganda ajdanya bor, qana pul topmoqchi nimadir, o'ziga nimadir berish kerak. Azgina mayli shu qancha etdik, 100 dollar topdi. Endi biznes boshladi, 100 dollar. Shuni bir 10 dollarni o'ziga berish kerak. O'sha biznes qilib rohatlanish ana hissiyotini uyg'otib olish kerak o'zida. 100 topsa 200, 500, 700 ming topadi-da, o'ziga hech narsa bermaydi, uyiga, boshqaga, ishxonaga narsa oladi, o'ziga bermaydi. O'zi niyat yashash, hamma narsaga erishish, sayohat qilish, oilaga vaqt ajratish uchun boshlaydi. Endi o'ziga bermaydi. O'ziga berishni ham o'rganish kerak. O'ziga bersa bir rivojlanadi, keyin yana kattaroq narsani xohlaydi. Rossiyada ishlab kelib, bu yerda qanaqa biznes boshlasa bo'ladi? Men konkretni men buni qilsa bo'ladi deb ayta olmayman bunga. Men aytish mumkin, o'sha Rossiyada nima ish qildi, bu yerda nima ish qilardi, oilasi nima bilan shug'ullandi uni umumiy ko'rish kerak-da. Hozir biz tez daromad topish xohlaymiz-da, nima deydi? Tez boyib ketsa, tez SMM bilan shug'ullansa. Ya'ni IT sohasi. IT-da endi Rossiyadan ishlab kelib, IT-da bilim bo'lish kerak-da, bir tushunchasi bo'lish kerak. IT-ga kirib men bilmadim u qanchalik puli bor bo'lsa bo'lishi mumkin, chorvachilik bilan shug'ullansin, dehqonchilik bilan shug'ullansin. Endi Rossiyada ko'proq viloyatliklarda, hozir viloyatlik kelib o'tdi IT desiz, kam protsenti IT bo'lishi mumkin-da. Men o'ylayman, Rossiyadan ishlab kelib, men tanishlarim bo'lgan o'zim, Rossiyadan ishlab kelib maslahat berganman-da. Maslahat berganimda o'sha ular Samarqandda uzum zo'r joylarda yashaydigan bolalar. Ularga vigitni o'sha yerda uzumlarni ekib tashab, uzumlarni yoki bor uzumlarni arzon pulga beradi. Kulas eshitsiz. 12 ming, 14 ming so'mga magazin, bu yerdagi 100 ming so'mlik magazinlar shu Samarqandning qishloq-qishloq joylarida 14 ming, 15 ming so'm. Tayyor magazinlar. Ular o'zi eksport qilishni bilmaydi. O'tdi, Xitoyliklar kelib olganda bazasi bor, o'sha yerda sotib oladi, kelganda sotib oladi. Ular endi o'shani hali bilimga ega emas-da, endi o'zini sohasi bo'yicha bilimga ega, lekin o'sha sotuv bilimi, qanaqa qilib uni qimmatroq sotsa bo'ladi, qanaqa chiroyli sotsa bo'ladi, shuni bilmaydi. U joylarda, u muhit
uzumlarga mo'ljallangan zona. Ular Rossiyaga borib ishlab keldimi? Bu yerda bitta to'y qilmasin-da, bitta mashina olmasin-da, bilaman-da, ba'zilar bor. Ishlab keladi, mashina oladi. Yana ketadi, mashina yotadi bu yerda. Kim haydaydi uni? Mashinaga u xo'ja ko'rsinga olib qo'yadi, yoki keladi-da, remont qiladi uyini. Suv oqmayapti tomidan. Devori bor, eshigi bor. U qimmatini zo'rini qilish kerak-da. Keladi hamma puliga. Remont qiladi, ketdi yana Rossiyaga. Yana ishlaydi, kasal bo'ladi, o'zini sog'lig'ini yomonlashtirib oladi. Yana keladi, to'y qiladi. Shu bilan u hech 1-2 bo'lmaydi. 1000 ishlab keladi, kurtoy, 10000 ishladi, 15000 ishladi. Bo'ldi, bitta mashina oladi, uyini remont qiladi. Yo'q. Menda shunaqa o'zimda tajribamda bo'lgan qarz so'rashganda ishlab keldi, qancha ishladi? 16000. To'y qilyapti. İkisi sinisini çıkarıyordu. Mebel pebellerini avattı hammasını. Kim pim sarpa barpalarını avattı. Bitti maşını avattı özüge. Ben iki telefon kuattı. Yol kirem gibi pül verin rastiye ket mokşuman vardı. Adamların reaksiyası kanaka şu talep var mı şunlar sege? Kaysa bir talep yakışı bulsa. Uşanı maksulatın tez de yetkizi bir alsa. Mecazıge. Şu işte kaladı. Kogenlerini yapadı. Çünkü bir vaxtı beşli biznesi başkaran mıydı? O zaman kımengen. Rossiyada ishlab keldi. Shuni aql o'zini yo'nalishini, daromad keltiradigan yo'nalishini topib, mana ishini rivojlantiradi va shu bilan bir qatorda u bilim olish kerak. Sotuv bilimi, marketing bilimi, boshqaruv bilimi. Mana shu ishda bilimni o'zlashtirib olish kerak. Kurslarga, treninglarga bitta biznesmenni ushlab olish kerak qattiq. O'sha sovg'a salomlar berish kerak. 10 ming dollarga bitta o'zi biznes qilib bankrot bo'lmasin-da, shu minimalni 1000-2000 dollar bilan qilsin-da, shu ustoziga mana 40-50 dollar, 100-200 dollarini mana sarflasin ustoziga. Ustoziga sarflasin, bilimiga sarflasin 500-1000 dollarini. Mana shunda erishadi. Ularda ishlab keladi, 2 yil mashina oladi. Ishlab keladi, mashina eskirdi, Matiz'ni sotib, Gentra oladi. Men ba'zilarni ba'zilar bor. Captiva'si bor. Uyida erkak kishi yo'q. Captiva olib qo'ygan, bir 3-4 yilda. Birinchi Matiz'dan boshlagan. Matiz yana borib keladi. Anaqa sotib oladi, Spark, keyin Nexa sotib oladi, Gentra sotib oladi, Captiva. Captiva nima kerak unga? Boradigan joyi yo'q. Keladi, 1 yilda 1 oy yashaydi, 1 oy haydab yuradi, o'tkib-o'tkan, ichadi, boshqa qiladi. Yana Rossiyaga ketdi ishchi. O'shaning uchun o'tib kelib o'zini agar qishloq sharoitida bo'lsa, nimani odamlar bu yerdan yaxshi pul daromad ko'ryapti? Qaysi dehqonchilikdan? Shunga harakat qilish kerak va bilgan odam bilan ishlatish kerak, qo'yish kerak, oylik berish kerak unga. Agar shahar sharoitida bo'lsa, shu aytganimdek ro'yxatini qilib, orasidan 5 tasini tanlab, ularga reklamasiga pul ajratib, yaxshi talab bo'yotgan biznesni rivojlantirish kerak. Chunki keyin ko'proq pul tikish kerak. Intervyumuz juda ham foydali bo'ldi deb bilaman. Chunki biz yoshligimizda bunaqa bilimlar, bunaqa imkoniyatlar bo'lmagan. Hozirgi yoshligi keng imkoniyatlar bo'yapti. Shu mana yangi proyekt boshlabsiz. Alloh xayrli qilsin, manfaatli qilsin. Bu intervyularda mana ko'plab tadbirkorlarni chaqirish reja qilgan ekansiz. Inshaalloh ular kelib bergan intervyulardan mana tomoshabinlar o'rni olib, ularga amal qilib, hayoti o'zgarishiga sabab bo'ladigan proyektlar bo'lsin. Shunda men tilab qolaman. Faoliyatingizga muvaffaqiyat tilayman. Salomat bo'ling. Agar sizlarga intervyuimiz ma'qul bo'lgan bo'lsa, like bosishni esdan chiqarmanglar. Agarda foydali narsa o'rgangan bo'lsanglar, bitta bo'lsa ham, foydali narsa o'rgangan bo'lsanglar, biz juda ham xursand bo'lamiz va do'stlaringizga yuborishni esdan chiqarmanglar. Va kanalimga obuna bo'lishni ham esdan chiqarmanglar. Ko'rishguncha, xayr do'stlar.